Assalomu alaykum. Us qurilish kanalini kuzatib boruvchi qadrli do'stlar, bizda yana bitta yangi obyektimizni ko'pchilik shu so'ragan edi, korobka variantda uylardan ham ko'rsating deb kommentariyalarda ham yozishgan edi do'stlar. Juda ham chiroyli uchastkamiz, imoratimiz, lokatsiyasi bo'yicha ham menimcha ko'pchiligi ma'qul keladi. Mana shu ekraningizda ko'rib turgan uyimiz, bu uyimiz 9 sotixli maydonga qurilgan, ikkita bir xil qilingan, mana shu ikkitasi ham sotiladi. Men hozir sizlarga mana shu bittasini ko'rsatib beraman. Bu uy egalari o'zi aka-uka bo'lishgan ekan, buni o'sha o'zligiga qurishgan. Endi hozir ozgina planlar o'zgarib qolgani uchun mana shu sotish maqsadida mana shu uyni hozir reklama qilib sizlarga namoyish qilib beramiz. Hozir mana bitta fasaddan ko'rdinglar. Podvali, birinchi qavat va ikkinchi qavatlar bor. Uyimizni ichiga kirganda yana sizlarga to'liq ma'lumot beramiz. Videoni o'tkazmasdan ko'ringlar, har bitta xonalarni razmerlarini ham aytib o'tamiz do'stlar. Qani marhamat, uyga kiramiz. Bismillahirrohmanirrohim deb mana uyga kirdik. Do'stlar, bu uyimizga kiruvish yo'ligimizni darvozaxonamizni ko'ryapsizlar. Patologlari baland qilib qurilgan. Mana shundoq uyga kirganimizda bino orqa tarafga qaragan. Buni bu tarafdan o'rtada zelenli zona qilingan, ko'rib turganingizdek. Mana bunoqa ajoyib bu yerda suv oqib ketish uchun nimalar arula qilingan, kanalizatsiyada bu yerdan ulovorilgan ko'chaga kommunikatsiyalarga keladigan bo'lsa, suv, svet, gaz, kanalizatsiya hamma sharoitlari bor bu xonadonimizda. Va birinchi bo'lib mana mana shu hozir navesni ko'rsatib beramiz. Aziz do'stlar, navesimizni 55 kvadrat metr balalligi 470 bo'ldi. Bu yerda mana letniy kuxna, barbekyuligi, mana bu yerda planirovkasi bo'yicha joy qilingan va mana bu yoq tarafdan hozir binoni bitta vidini ko'rsatib beraman. Buni tayyor bo'lgan holatidagi o'sha dizaynerskiy proyektlarni men rasmlarini chiqarib qo'yaman ekranga. O'zingizlar ko'rib, mana tushuncha olishingiz uchun tayyor holatini ham bemalol ko'rib olasizlar. Videoni o'tkazmasdan ko'rish tavsiya qilamiz. Mana bu bitta kirib yurish bo'ldi. Mana shunaqa ko'rinishda ajoyib qurilgan, orqa tarafga qaragan. Ana endi bir chekkadan hozir xonalarning ichiga kirib sizlarga tushuntirib berishga harakat qilamiz. Podvalimizga ikki tomonlama kirsa bo'ladi. Birinchisi mana bu yoqdan tushamiz va uy ichidan ham tushsa bo'ladi. Men uy ichidan tushib hozir ko'rsatib beraman. Bu mana Mamatdagi bitta xona, bu hovlimizdagi umumiy bitta hojatxonaga mo'ljallangan, ya'ni mehmonlar uchun. Mana do'stlar, o'zi mana aka-uka bo'lishganligi uchun bu yerda ikkita bir xil qilib qurilgan 9 sotixli maydonga mana shu ikkita uchastka qurilgan 4.5 sotixdan. Ana endi birinchi mana shu xonadan boshlaymiz. Bu uyga kirganimizda to'g'rida bitta sanuzilimiz bo'yapti. Bu birinchi qavat uchun umumiy sanuzil va chap tarafda mana oshxonamiz bo'yapti. Oshxonamizni ko'rishingiz mumkin. Oshxonamizning razmerlari 5 ga 5 razmerda. Birinchi qavatda patolog balandligi 4 metr. Do'stlar, ko'pchilik o'sha biladi, baribir uy quruvchilar bunaqa baland qilib qurishmaydi. Bu uy egalari o'zligi uchun qurishgan. Endi ba'zi bir sabablarga ko'ra sotilyapti. Buni shunaqa baland qilib, mana bu joylarga ahamiyat bersanglar, mana bu betonlar 30 sm qalinlikda quyilgan plitalarni ko'ryapsizlar. Hamma narsasi sifatli, yaxshi mahsulotlardan qurib bitkazilgan. Mana oshxonadan bu yoq o'ng tarafda bitta zalimiz bo'yapti. Mana bu yoq zalimizdan bu yoqdan hovlga kiruvish eshik bor va bu yoqda bitta katta rom tashalgan bu hovliga qaragan. Bu zalimizning razmeri 6 ga 4 razmerda bo'ldi. Mana shunaqa ko'rinishda ko'rib turganingizdek. Va ana endi hozir mana asosiy eshikdan hovlga kirib sizlarga yana to'liq ma'lumot berishga harakat qilamiz. Mana bitta hozir nimaga qaytdim. Binoni vidi bu yoqdan bitta ko'rsataman. Mana darvozaxona, bu yoqdan hovlga kirish eshigimiz va bu yoqdan oshxonaga kirib ketsa bo'ladi. Ana endi bitta vidini ko'rdinglar, qanaqa chiroyli qurilganligini. Mana shu holdan boshlab hozir xonalarni yana tushuntirib, sizlarga razmerlari bilan aytib o'tamiz. Ko'pchilik so'ragan edi, razmerlari bilan tushuntirib bering deb aziz do'stlar. Mana bu bitta katta hol bo'yapti.
Bu bitti katta hol bo'ldi ve bir yerda ikinci qavatga chiqamiz, podvalga tushamiz. Bir yerda bitti mehmonxona ve bitti yotoqxona mavjud. Bir yerda hol razmeri 7-6, balandligi boya aytganimdek 4 metr. Bu joylarga alohida o'zingizlar ahamiyat berasizlar. Bitolni 30 santimetrdan qilib qurilgan, juda bir baquvat qilib qurilgan, bitta gap bilan aytganda. Ana endi bu yerdagi bitta hozir mehmonxonani ko'rsatib beraman va razmerlarini ham aytib o'tamiz. Mana bu bitta katta mehmonxonamiz 8x5 razmerda bitta mehmonxona bo'ldi, birinchi qavatimizda. Ve navbatdagisi bu bitti yotoqxona 4x5 razmerda, buni ham shu o'zini ichida mana sanuzellari bor. Ana birinchi qavatda menimcha tushunib oldinglar, yana bir tushuncha o'rnida eslatib o'taman. Bu yerda bitti oshxona, bitti zal bo'ldi, bitti hol va bitti mehmonxona. Ve bir yerde bitti yotoqxonamiz bo'ldi. Endi hozir ikinci qavatga chiqishdan oldin podvalga tushamiz. Podvalga ham sharoitlarini bitti ko'rsatib beraman. Podvalimizda ham juda katta joy bor. Podvalimiz 160 kvadrat metr bo'yotdi. Buni xohlasangiz o'zingizga masalan sport zal qo'ysa bo'ladi yoki kinoteatr qilsa bo'ladi. O'zingizga xohlagandek sharoitni to'g'irlab olasizlar. Mana bu yerda bitta katta zona bo'yotdi va bu yo tarafda ham bitta xonamiz bo'yotdi. Mana bu yo'q xonani ko'rishingiz mumkin. Endi hozir ozgina qorong'iroq. Ana endi nariyo tarafdagi xonalarga kirib, bu yerdagi sharoitlarni ham ko'rsatib beramiz do'stlar. Podvalimizni patolog balandligi 3.30. Dostlar, yana ma'lumot o'rnida bu uy egalaridan reklama qilamiz. O'rtada makler realtorlar yo'q, bemalol mana shu ekraningizdagi nomerlarga telefon qilsangiz, uy egalari bilan bog'lanib, yana men bera olmagan qo'shimcha ma'lumotlarni bemalol so'rayverasizlar. O'zingizni qiziqtirgan savollarga javob olasizlar va boya aytib o'tganimdek, mana bu yerdan hovliga chiqsa bo'ladi. Bu mana hovlidan tushirish podvalimizdagi. Men uy ichidan tushib hozir ko'rsatdim. Ana endi podvaldan chiqamiz 2-chi qavatda. 2-chi qavatda ham juda ham chiroyli sharoitlar bor. Ularni ham hozir sizlarga ko'rsatib beramiz. Aziz do'stlar, mana 2-chi qavatga hozir 1-chi qavatga qaytyapman. Hol. Mana bu bitta hovlimizani holdan vidi. Juda chiroyli qilib qurilgan. Endi 2-chi qavatga ko'tarilamiz. Ikkinchi qavatga chiqqanimizda ham bitta kattagina hol, 2-chi qavatdagi hol razmeri ham mana shu 7x6 bo'ldi, 1-chi qavat bilan bir xil. 2-chi qavatda bitta, ikkita, uchta, to'rtta xona bor. Birinchi bo'lib mana mash zinadan chiqqanda o'ng tarafdagi xonadan boshlaymiz. Bu zal 2-chi qavat uchun 6x4 razmerda. 2-chi qavatda patolog balandligi do'stlar 3.70 ko'rib turganingizdek. Bu yerda mana yana ma'lumot o'rnida aytaman, uy egalari menga mashina aytib o'ting deyishdi. Bu yerda ishlatilgan to'sinlar hammasi rossiyskiy yog'ochlardan ishlatilgan, to'sinlardan ishlatilgan, oddiy ya'ni terelardan foydalanilmagan ekan. Mana bu 2-chi qavatdan hozir bitti tepadan vidni ko'rsataman. Mana ikkita mana shu korobka uchastkamiz sotiladi. Aka-ukalar bo'lsa, bu yerda mana yonma-yon bemalol yashashligi mumkin. O'rtada mana bitta devor qilingan. Ana endi navbatdagi xonalarga kiramiz. Bu yerda zinadan chiqqanimizda chap tarafda bitta roditelskiy spalni bo'ldi. Spalniga kiraverganda chap tarafda spalni uchun alohida bu yerda garderob xona va bu yerda o'ng tarafda o'zini sanuzli bo'ladi. Mana shunaqa ko'rinishda. Mana bu yotoqxonamiz. Bu yotoqxonamizni razmeri 8x5 bo'ldi.
yapıyordum. Bu ikinci kavattaki ikinci konu buldu. Şimdi üçüncü konu geçtiğimizi. Bunu bu üçüncü konumuzu. Bu konumuzun razmeri 6x3.5 buldu dostlar. Bir onu gördüyle. Şimdi bir anda yine bitti konumuzu var. Bu 4. konumuzu. Bunu şuna kurun işte. Bir anda beni koptu yine. Bu 6x35 maşı yanıdaki konu bilen bir kıl ve bunu yine bitti plus tarafı. Bunu hem uzunu içi de alakıdı. San uzunları mülcellep getirgen. Bunu şuna kurun işte. Bir anda san uzun buladı. Plan bu içi. Şimdi ben bitti holga kaytaman de bitti çünkü bir utpet hemen dostlar. İkinci kavatke çıkkanımızda da tortta xona bitti hol buldu. Yani çıkkandı on tarafta bitti xona ve yani bir o tarafta üçte xona ve bitti hol buldu. Şimdi yani hoz yine bitti tepeden korsat beremem. Mana shunaqa ko'rinishda ajoyib xonadonimiz sotilyapti do'stlar. İkinci qavatdan hozir qaytaman, bitta oxirgi finalni vidni sizlarga ko'rsatib beraman. Yana bir bor eslatib o'taman, bu uyimizni Chilonzor tumanida, Dombrovodda, Gavhar mahallasida joylashgan 4.5 sotixli maydonga qurib bitqazilgan uchastkamiz. Bu bittasi 4.5 sotixdan, ikkita bir xil yonma-yon qurilgan. Mana birinchi qavatga qaytdim. Endi bitti hozir hovlidan yana binoni vidini ko'rsatib beraman do'stlar. Do'stlar videoni o'tkazormasdan ko'rib turinglar. Yer so'ragan okalarimiz uchun hozir yana bitti yer bor. Mana mashi territoriyaga yaqin joyda 6 sotuvli yerimiz bor. Hozir u yerni ham sizlarga mashi videodan keyin ko'rsatib beramiz. Mana shunaqa ko'rinishda uyimiz bo'ldi. Planirovkasi juda chiroyli. Inshaalloh hammamizga nasib qilsin. Do'stlar, narxi bu uchastkamizni bittasini narxi 225 ming. Uy egalaridan bemalol kelib ko'rib baraka qilishingiz mumkin. Albatta, bundan o'tib beriladigan joyi bor. Aka-ukali bo'lsa, mana yonma-yon ikkita bir xil korobka. Do'stlar, juda ham chiroyli qilib qurilgan. Bemalol murojaat qurasizlar. Us qurilish kanalidan oldim deb telefon qilsangiz, bu etilgan narxdan albatta o'tib beriladigan joyi bor. Ana endi hozir tashqariga chiqamiz edi. Sizlarga bitta quruv yerni ham ko'rsatib beramiz. 6 sotuvli maydonga ega bo'lgan yer sotilyapti do'stlar. Qani, ketdik. Do'stlar, boya aytib o'tganimdek, quruv yer so'raganlar uchun mana men bu uchastkani hozir sizlarga ko'rsatdim. Ikkita bir xil qilib qurilgan. Mana shu joyda mana mana shu burchakdagi 6 sotuvli maydonga ega bo'lgan yerimizni sotuvda bu yer narxlarini bemalol mana shu uy egalariga telefon qilib olaverasizlar. Mana shunaqa ajoyib xonadon ve plus mana quruv yer so'raganlar uchun ham yana bir bor eslatib o'taman. Chilonzor tumani Dombrobodda eski o'sha Vayniy chassi oldida Gavhar mahallada. Bunu ko'pchilik biladi. Yana qo'shimcha ma'lumotlarni narxli bo'yicha bemalol telefon qo'rasizlar. Boyiga mana shu uyimizning narxi 225, bu bittasini narxi 4.5 sotixli maydonga qurib bitkazilgan korobka holatida sotiladi. Bizi telefon nomerini yozib qo'yamiz. Bemalol telefon qilib, agar men qanaqadir ma'lumotlarni bera olmagan bo'lsam, mana shu uy egalari bilan to'g'ridan-to'g'ri bog'lanib, qo'shimcha ma'lumotlarni yana olib, o'zingizni qiziqtirgan savollarga javob olishingiz mumkin bo'ladi. Bizni kuzatishda davom etinglar. Hammaga rahmat. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.